Uydasiz. Telefonlarni stol ustiga qo'ydilar-da, qayerga chiqib ketdilar, ochiq qoldi telefonlar. Teginasiz? Yo'q. Nahotki? Yo'q, 100%. Voy. Ishonamiz bir birimizga. Sizga bitta qiz jo'nataman, shuni shogirdlikka olib, ozgina o'rgatib bering. O'rgatim. Manimcha, Bitta ko'pchilik ko'la yo'q. Telefon tegildimi, ishonch yo'qoldi degani. Ishonch yo'qoldi degani уже. Tushunarli. Hozir ularga qo'ng'iroq qilib, yaxshi ko'rsangiz aytasiz. Ha? Qani, oling telefoningizni. Va oxirida "Men bilan baxtlimisiz?" degan savol berasiz. Qani, nima derkanlar? "Мой" deb yozib qo'yganlar, ya'ni maniki degan. Алло. Алло. Папуль, Оу, привет. Я позвонил, что ли, тебе? Нет, я тебе позвонила. Ага. Man sizni yaxshi ko'raman. Я тебя очень люблю, Жанна. Xasta bo'lma, jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lik bo'laman. Man bilan baxtlimisiz? Baxtliman siz bilan, jonginam.